بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيزلر فيق المدقاء نور الإزاخ دب نوم لمش كتابنا وقشك كرشمزدان أول fiqh ilmidagi ko'p ishlatiladigan ba'zi istilohlar bilan tanishib o'tishni maqsadga muvofiq deb topdik va bularni bir chetdan sanab qisqacha ta'riflarini zikr qilamiz. Boshqa ilmlardagi kabi fiqh ilmida ham o'ziga xos istilohlari bor. Mazkur istilohlarni yaxshilab tushunib olish kishiga fiqhni anglab yetishda katta yordam beradi kitob o'qiganda. Shu istilohlardan birinchisi farz. Falon amal farz deyilsa, ho u farzligi bir amalni qilishlik yoki uni tark qilishlik farz bo'lishi mumkin. Farzning ta'rifi shariat jazm ila, ya'ni qat'iy ravishda, shubhasiz va qat'iy dalil bilan, ya'niki u farzligini sobit qiluvchi dalil, mutawatir yoki shubhasiz qat'iy dalil Qur'on kabi manbada kelgan bo'lishligi kerak. Talab qilingan ish farzdir. Ya'ni shariat jazm ila shubhasiz va qat'iy dalil bilan talab qilgan ish farzdir. Talab qilgan ish deganimizda uni qilishlikni yoki uni tark qilishlikni talab qilgan bo'ladi. Bunga quyidagi misollarni keltirish mumkin. Qur'oni Karim bilan sobit bo'lgan farz amalga islomning 5 rukniga o'xshash amallar kiradi. Qur'oni Karim bilan sobit bo'lgan deganimiz ta'rifdagi shariat jazm ila shubhasiz va qat'iy dalil bilan degan qismiga aloqador. Xo'p, mutawatir va mashhur sunnat ila sobit bo'lgan farzga namozdagi qiroat qilishni misol qilish mumkin. Mutawatir yoki mashhur sunnat deganimizda hadisning rivoyatini mutawatir yoki mashhur degan qismi bor. Uni qisqacha qilib ta'rif qiladigan bo'lsak, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan ko'pchilik, ko'p adatdagi sahobalar eshitib, uni rivoyat qilishgan bo'ladi. Sahobalardan keyingi tobiinlar ham shunday ko'p adatda eshitib, uni o'zlaridan keyingilarga rivoyat qilishgan. Adatni ko'pligi shunday ravishda bo'lish kerakki, shuncha odamning rivoyatida yolg'onga bular kelishib olishi mumkin emas. Buni tasavvur qilib bo'lmaydi degan darajadagi ko'p adat bo'lishi kerak. Mashhur ham shundan sal keyingi o'rinda turadigan hadis hisoblanadi. Mutawatir yoki mashhur sunnat bilan sobit bo'lgan amallar ham nima bo'ladi? Farz deyiladi. Unga misol namozdagi qiroat qilish farzligini keltirildi. Yana keyingi misolimiz ijmo ila sobit bo'lgan farzga 4 xil taom, bug'doy, arpa, xurmo va tuzlarning ba'zilarining ba'zilariga nasiya sotish haromligi misol bo'ladi. Ya'niki ulamolar qaysidir bir asrda ijmo qilishsa, ya'niki hammalar bir ovozdan bir narsani harom deb yoki halol deb hukm chiqarsa, hamma ulamolarning gapi bir joydan chiqishligi nima? Ijmo deyiladi. Shu narsaga kelishildi degan ma'noda. Bunga misol quyidagi misolimiz edi. Farz amalni qilish lozim va lobuddir. Ya'niki shariat farz deb hukm bergan amalni bajarishlik lozim va lobud. Uni tark qilish mumkin emas. Uni qilgan odam savob oladi. Farz amalni qilmagan odam osiy, gunohkor bo'ladi va uqubatga, jazoga tortiladi oxiratda. Farzni inkor qilgan, ya'niki shu ish shariatda farz desa, u bo'lmagan gap deydigan odam kofir bo'ladi. Ikkinchi istiloh vojib. Shariat jazm ila, ya'ni qat'iy ravishda aniq, ochiq, oydin bir narsani qilishlik yoki uni tark qilishlikni bayoni kelgan bo'lsa, ammo farzdagi kabi qat'iy bo'lmagan dalil bilan nima talab qilingan amal vojib deyiladi. Fitr sadaqasi, vitr namozi va ikki hayit namozlari kabi amallar vojib amallar hisoblanadi.
vojib amalni qilish lozim va lobuddir, farzga o'xshaydi. Uni qilgan odam savob oladi, lekin vojibning savobi farznikidan ozroq bo'ladi. Vojib amalni qilmagan odam gunohkor bo'ladi va jazoga iqobga tortiladi. Lekin uning jazosi farzni qilmagan odamning jazosidan ozroq bo'ladi. Vojibni inkor qilgan, ya'niki uni tan olmagan, yo'q narsa degan odam kofir bo'lmaydi, fosiq bo'ladi. Hanafiy mazhabidan boshqa mazhablarda farz va vojibni bir narsa deb tushunadilar va ikkisini qo'shib vojib deb ataydilar kitoblarida. Ya'niki falon narsani qilishlik vojib yoki uni tark qilishlik vojib deyishganda farzga ham va bizni Hanafiy mazhabimizdagi vojibga ham ishlatishadi. Ammo Hanafiy mazhabi yuqoridagi daqiq farqni e'tiborga olib, ikkisini alohida hukmlar deb biladi. Daqiq farqi farz amal shubhasiz va qat'iy dalil bilan sobit bo'lgan. Vojib amal esa qat'iy bo'lmagan dalil bilan sobit bo'lgan narsa. Uchinchi istilohimiz sunnat. Shariat jazm etmasdan talab qilgan, uni qilgan odam savob olib, qilmagan mazammat qilinmaydigan amal sunnat deyiladi. Qarz oldi berdisini vasiqa sifatida yozib qo'yish haqidagi hukm buning misoli. Masalan, birovdan qarz oladigan bo'lsa yoki birovga qarz beradigan bo'lsa, shu qarz oldi berdisini qog'ozga bitim qilib, yozib guvohlar bilan vasiqa qilib qo'yishlik sunnat amal deyiladi. Sunnat amalni qilgan odam savob oladi. Uni tark etgan odam iqob jazoga tortilmaydi. Unday kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning malomatlariga va itoblariga qolishi mumkin. Ya'niki sunnatni bardavom ravishda tark qilgan odam gunohkor bo'lmaydi, ammo lekin qiyomat kunida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning malomatlariga qoladi. Hanafiylardan boshqalar sunnatni mandub, nafl, mustahab, tatovvu, ihson va hasan kabi istilohlar bilan ham ataydilar. Hanafiylar esa sunnat bilan mandub va mustahabning orasida farq bor deydilar. Sunnat ta'kidlangan amal bo'lib, ya'niki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uni tark qilmasdan har doim bajarib kelgan amallar. Misol uchun dinda shart bo'lmagan, ammo uni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam doimiy ravishda qilib yurganlari va ba'zan uzrsiz holatda tark etganlari sunnatligiga dalolat qiladi. Mandub yoki mustahab esa Rasululloh sallallohu alayhi vasallam doimiy ravishda qilmagan amallar. Sunnat bilan mandubni, mustahab amalni farqiga yaxshilab yetib olishligimiz uchun sunnat amalni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam doimiy ravishda qilib yurganlar ba'zi holatlarda uzrsiz uni tark qilganlar sunnatligiga dalolat bo'lishligi uchun. Mustahab bilan mandub esa buni aksi. Ba'zi hollarda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uni qilganlar. Endi Hanafiy ulamolarimiz sunnatni bir necha turlarga qismlaydilar. Shu narsalar kitobimizda kelishi mumkin bu istilohlar. Shunga bular bilan ham qisqacha tanishib o'tamiz. Sunnati muakkada. Jamoat namoziga o'xshash amallar. Ya'niki boshqalariga qaraganda ko'proq e'tibor berilgan va ko'proq vaqt mobaynida bardavom bo'lganlar. Sunnati mashru, dushanba va payshanba kunlari ro'zasini tutishga o'xshash amallar. Uchinchisi sunnati zoida. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning yeyish ichishlari, kiyinishlari, yurish turishlari, uxlashlariga ergashishga o'xshash narsalar. Keyingi silohimiz harom. Shariat tark qilishini shubhasiz qat'iy dalilga suyanib jazm ila talab qilgan narsa haromdir. Odam o'ldirish, aroq ichish, zino va o'g'rilik qilish kabilar shu jumladandir. Haromdan chetda bo'lish farzdir. Uni qilgan odam uqubatga sazovor bo'ladi. Harom yana ma'siyat, gunoh ham deb ataladi. Haromni inkor qilgan odam kofir bo'ladi. Ya'niki aroq ichish yoki zino qilish yoki odam o'ldirish, o'g'rilik qilishlik gunoh emas, harom ish emas deb turib inkor qilsa kofir bo'ladi. 5-inchisi makruh tahrimiy, harom hisoblanadigan makruh. Shariatda qat'iy bo'lmagan dalil va
ila tark qilinishi jazm ila talab qilingan narsa makruh tahrimiy bo'ladi. Bunga birovning savdosini ustiga savdo qilish yoki sovchiligi ustiga sovchilik qilish, erkaklarning ipak yoki tilladan kiyim yoki taqinchoq sifatida foydalanishi kabi ishlar misol bo'ladi. Hanafilarda makruh tahrimini qisqa qilib makruh deb qo'yishadi. Ya'niki kitobda falon amal makruh deb qayd qilmasdan kelinadigan bo'lsa, bu makruh tahrimiga dalolat qiladi. Ularning nazarida makruh tahrimi haromga juda yaqin narsa hisoblanib, ammo uni inkor qilgan kishi kofir bo'lmaydi. 6-inchisi makruh tanzihi. Ozodalik makruhi yoki makruh tahrimidan keyingi pog'onada turadigan. Shariat tark qilishni jazm bo'lmagan va uqubat tayin qilmagan holda talab qilgan narsa makruh tanzihidir. Bunga mushuk va yirtqich qushlar tekkan suv bilan tahorat qilish, sunnati muakkada ishlarni tark qilish kabilar misol bo'ladi. Makruh tanzihini tark qilgan odam savob oladi, ya'niki falon narsani qilishlik makruh tanzihi deyilgan bo'lsa, o'sha amalni tark qilsa, bu qilgan ishi uchun nima bo'ladi? Savob oladi. Uni qilgan odam iqobga uchramasa ham malomatga qoladi. 7-inchisi muboh. Shariat tomonidan mukallaf kishiga qilish yoki qilmaslik ixtiyori teng berilgan narsa mubohdir. Yemoq yoki ichmoqqa o'xshash narsalar. Haromligi yoki man qilingani haqida hukm kelmagan barcha narsalar muboh. Ya'niki harom ham yoki man qilingan ham deb dalil yoki hukm kelmagan narsa. Muboh narsani qilganga ham qilmaganga ham savob ham itob ham yo'q. Ammo muboh narsani qilmaslik halokatga olib boradigan bo'lsa, uni qilish vojibga aylanadi. Halokatdan saqlanishlik uchun. Misol uchun taom yemaslik o'limga sabab bo'ladigan bo'lsa, uni yeyish vojibga aylanadi. Keyingi islohimiz shart. Bir narsaning vujudga kelishi unga bog'liq bo'lgan va o'zi o'sha narsadan tashqarida bo'lgan narsa shartdir. Misol uchun, tahorat namozning shartlaridan biridir. Tahorat bo'lmasa namoz vujudga kelmaydi, ammo tahorat namozning namozdan tashqaridagi narsa. Shuning uchun buni shart deyildi. Keyingi islohimiz rukn. Bir narsaning vujudga kelishi unga bog'liq bo'lgan va o'zi o'shandan bir bo'lak bo'lgan narsadir. Misol uchun sajda namozning rukunlaridan biri. Sajda bo'lmasa namoz vujudga kelmaydi. Shu bilan birga sajda namozning bir bo'lagi bo'lgani uchun uni nima deyildi? Rukn deb atadik. Keyingi islohimiz ado. Qilinishi lozim bo'lgan narsani shariatda belgilangan vaqtning ichida qilishlik ado deyiladi. Ya'niki namozni o'z vaqtida o'qishlik ado hisoblanadi. Keyingi isloq qayta qilish. Qilinishi lozim bo'lgan narsani belgilangan vaqt ichida ikkinchi marta qilishga qayta qilish deyiladi. Ya'niki bir kishi namoz o'qigan edi, hali vaqti chiqmasidan oldin qandaydir tahorati singanligi yoki boshqa narsa esiga tushib qolib yoki namozda bir nuqson bo'lsa, uni qayta o'qib olishligi vojib bo'ladigan bo'lsa, shu amal nima bo'ldi? Qayta o'qilgan namoz hisoblanadi. Keyingi isloq qazo. Qilinishi lozim bo'lgan narsani belgilangan vaqtdan keyin qilishni qazo deyiladi. Bunga misol namozni vaqti chiqib ketgandan keyin qazosini o'qishlik kiradi. Shu bilan fiqh ilmida keladigan ba'zi bir mashhur bo'lgan va ko'p zikr qilinadigan istilohlar bilan qisqacha tanishgan bo'ldik. Va kitobni asosiy qismiga, muallifni gaplari bilan tanishishga o'tishdan oldin muqaddimamizga qo'shimcha ravishda ikki og'iz fikrni zikr qilib o'tmoqchi edim. Ilmni sharafi, fazli haqida kelgan hadislar va oyatlarni zikr qilib, uni juda ham yuksak martaba ekanligini eslab o'tdik muqaddimada. Ana endi shunday yuksak ulug' martabaga erishishlik uchun
ozgina mashaqqat chekish kerak. Bu degani hozirgi kunda insonlar juda ham qulaylik va ma'lumotga yengil erishishga o'rgangan zamonda yashamoqdamiz. Shar'iy ilmlar ham shunday oson, yengil holat bilan qo'lga kiritiladi deb o'ylamasligimiz kerak. Hattoki o'sha ulug' savobga erishishlik uchun ozgina inson mashaqqat chekishi kerak. Mashaqqat deganimizki, shu o'qiladigan darsni yoki berilgan ma'lumotni iloji bo'lsa, masalan, yozib olib yoki shu mavzuga aloqador biror kitoblarimiz, ulamolarimiz tomonidan yozilgan, chop etilgan kitoblarimizni olib, shu mavzuga aloqador joyini bir ko'zdan kechirib, iloji bo'lsa yodlanish kerak bo'lgan satrlarini takror qilib, muqaddimada aytganimiz kabi yod olinsa maqsadga muvofiq bo'lar edi. Bo'lib ham bizni o'rganmoqchi bo'lgan qismimiz fiqhda ibodatga aloqador qism. Ibodat har bir balog'atga yetgan kishiga farz bo'lgan amallar hisoblanib, tahorati, namozi, ro'zasi, zakoti, haji shu kabilar. Balog'at yoshiga yetgan odam o'ziga farz bo'lgan narsani ilmini o'rganib qo'yishligi farz ayn hisoblanadi. Farz ayn bo'lgan narsani jiddijahd qilib, harakat qilib o'rganishligimiz lozim bo'ladi. Bu deganim ilmiy ravishda o'qiladigan bir kitob bilan bog'liq bo'lgan darsliklarda muntazam ravishda kitob qog'oz bilan o'rganib, uni yod olib, esda qolishligiga harakat qilishligimiz kerak. Kundalik ko'cha-ko'yda yoki internet vositalarida ko'zimiz tushib qoladigan oddiygina nasihat yoki boshqa bir dunyoviy ma'lumotlarga o'xshagan narsaga qilgan munosabatimizni ilmiy darsga boshqacharoq munosabatda bo'lishligimiz kerak. Alhamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.